Sekin. Давай. Давай. Bo'ldi. Sekin bosing. Hop. O'zingiz hozir qolib tursangiz, nima qiladi? Bosing, davay. Bo'ldi. Siz ketasiz. Birinchisi da bo'lmasa ekan. Bukvalni. Hammasi chiqarib ko'rasiz. Qarang. Mana shunday bosaverasiz. O'zingizga qarab bosaverasiz. Sekin bosaver. Bo'ldi. Sekin. Birinchi marta aka, yaxshimi? Stanok ma'qulmi? Qashqadaryodan kelgan akalarimiz, xudo xolasa, stanok o'zlari ishlab ko'rishdi. Stanok yo'qdi, xudo xolasa. Kimga shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga bemalol telefon qilishlari mumkin. O'zlari kelib ishlatib ko'rib olib ketishlari ham mumkin. Xolasalar o'zimiz ishlatib, tekshirib, ko'rsatib jo'nataveramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ekranga nomerga qo'yib qo'yamiz, bemalol telefon qilishlari mumkin. Obuna bo'lishni, like bosishni unutmanglar.